Hamma kutgan muddatli to'lov endi PC Store'da. Shartnoma tuzildi, Open Shop bilan birgalikda muddatli to'lov chiqarib beryapmiz. PC Store bilan hamkorligimiz boshlandi. Open Shop nomer 1. Halol muddatli to'lovga endilikda maishiy texnika va telefonlarni emas, PlayStationlarni ham xarid qilsanglar bo'ladi. PlayStation 4 va 5 larni xarid qilsanglar bo'ladi. Halol muddatli to'lovga peni va jarimalarsiz. Do'stlarim, bizada endi faqat pasport, bitta plastik karta, ishingiz hal. PC Store kelasiz, заказ qilasiz, berish xizmatlarimiz ham bor. Viloyatga bo'lsa BTS pochta orqali, Toshkent shahrida Yandeximiz bor. 5 kilometrgacha agar joyimizga uyingiz yaqin bo'ladigan bo'lsa, tekinga o'zimiz yetkazib olib beramiz. Onlayn tarzda ishingizni hal qilib beramiz. Kelib o'tirish shart emas. Bitta telefon bilan ishingiz hal. PC Store siz bilan birgalikda Open Shopda muddatli to'lov. Open Shop. PC Store.